Salom hammaga. Bugun kontrastdagi 1.6-ni nastroykasi bilan unga kerakli bo'ladigan endi boshlovchilar uchun kerakli kodlarini ko'rib chiqamiz. Xo'p, birinchi videosidan boshlaymiz. OpenLD turadi. Ekran normalni bo'lishi kerak. Mana 640 ga 480 qo'ysak, o'shanda bizga yaxshiroq bo'ladi. Nimaga kichkina? Chunki kichkinaligida grafika chiroyliroq turadi ham aniqroq ko'rinadi, o'yinimiz boshqacha. Ha, mishki ekiladigan bo'lsak, uni mana faqat bitta obzor mishki tursin. Mana bir bo'lib tursa yaxshi. Endi unga yoziladigan kodlarni raketdan yozib ko'rsataman. Yapisaniyada ham kodlarni qoldiraman. O'zi bu kodlar nimaga kerak desa, bu kodlar asosan o'sha avtomatimizdan otganda to'g'ri borishiga, grafikani bizga to'g'ri ko'rinishiga, o'qimizani otganda ko'tarilib ketmasligi uchun, aniq borish uchun o'yin holatini bizga yaxshilab berishga yordam beradigan kodlar hammasi o'sha boshga otganda ko'tarilib ketmasligi narsalarga ham kerak bo'ladi. Hop, endi buni tekshirib ko'ramiz. Ba'zi ekranlar yonadi. Yaxshi. Shular shu 3-3 to'xtadi. Mana teshim ko'rinib qarab turibdi. Endi buni 2-2 to'xtishini ham ko'rsataman. Mana ko'rasizlar, 2-2 to'xtish. Aniq-aniq tegdi. Asosan shunaqa 2-2 to'xtgan yaxshiroq hisoblanadi. Shunaqa tarillatsanglar o'qni ko'rasizlar, qatki tushib ketdi. Boshiga tegish uchun oyog'iga ochib to'r keladi. Endi boshiga ko'tarilib tegish mumkin. Lekin buni xotish davr xato. Ishlar o'tgan yaxshi. O'qni to'shinga tegadi. Hamda boshqa chora bo'ldi. Mana o'zi boshqa o'yinni tekshirib ko'radi. Yozib olib qayta zaps qilaman. Mana shu 2-2 to'xtgan joylarimni, 2-2 to'xtganlarim aniq.